Assalomu alaykum. Voy! Voy qizim keldi, bolajonlarim keldi. Gandishiya davr. Assalomu alaykum adajon. Ya, ona qizim mana. Ona qizim. Voy, kelganingiz zo'r bo'pti-da, o'zimi bolajonlarim. Bugun duppidikkina osh damlayman. Hammamiz birgalashib maza qilib yeymiz-da. Bugun bizga uzrli. Armiyaga o'rtog'i mazasi yo'q. Ahvoli juda og'ir. Kuyo, bormasam bo'lmaydi. Sizlar bemalol, ha? Qani, tarvuzni oling, kuyo. Qani, ha? Voy dadasi, siz vaqtingiz yo'qmi? Kuyo, sizning vaqtingiz qanaqa? Ming bor uzr. Mashinam buzilgan edi. Usta gaplashib qo'ydim. Sizlar bemalol o'tiringlar, keyingi safar abzatni birga o'tirib osh yeymiz, xudo xolsa, oyijon. Sizning ham vaqtingiz yo'qmi? Voy, duppidigina osh qilmoqchi edim, ha? Mazza qilib yerdiga. Mayli, qizim bilan o'tirib yeyuramiz, ha, qiz. Only you. Angel moya. Jivonim, men keldim. Ha, kuyo? Mashinani tuzatgani keldingizmi? Yo'q, armiyaga o'rtog'imni ko'rgani keluvdim.